tomoshabinlardan yangi qo'shiqlardan degan talab chiqdi. Talablaringizga binoan Ilhomjon Jo'rayev o'zining yangi ustozim degan qo'shig'ini sizlarga ijro etdi. Bog'larda taralsa uning ovozi, bog'larda taralsa uning ovozi, bulbullar lal qolib sayrashdan tinar, tog'larda taralsa uning ovozi, asri muzlikka ham issiqlik kirar, bu dam yuragini qo'shiqqa solib vatan sevgisini kuylar ustozim sahnada, o'zbekning bulbuli bo'lib kuy bilan ko'kni ham bo'ylar ustozim. Onalar mehrining ilk taranasi, otalar sizidan olgan sarasi, qizlar dilidagi sho'x shalolasi, qizlarni diridagi sho'x shalolasi, yigitlar mardligin kuylari ustozim sahnada, o'zbekning bulbuli bo'lib kuy bilan ko'kni ham bo'ylari ustozim. G'ofur g'ulom shirin qilganda qo'shiq, Umar Hayyom ibn Sinoni qo'shiq, Boburni armonin aytmoqda jo'shib, Boburni armonin aytmoqda jo'shib, asrlar domini kuylari ustozim sahnada, o'zbekning bulbuli bo'lib kuy bilan ko'kni ham bo'ylari ustozim. Makonin so'rsangiz Anjon ustozim, makonin so'rsangiz Anjon ustozim. Qo'ynab qiyob oqib, aşıqlarını məşıqlarını otka yoqib, qo'ynab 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 qiyob oqib, aşıqlarını məşıqlarını otka yoqib, qalbimizdə birimizdə zavq uyğatıb, nazı bir əssazı bir yaratıb, qalbimizdə birimizdə zavq uyğatıb, nazı bir əssazı bir yaratıb. Thank you.
kamalini tilama qarang parizodi qilib qalblar u kamalini tilama qarang parizodi qilib oyna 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 qiyob aşıkların maşıkların kutka yakın kalbimizde dilimizde zevk uygadır nazı bürle sazı bürle yarı tarım. محرم رازی ای سنه دیلم را بردی بازی با بازی ای سنه ای سنه ای سنه دارد به همه شادی ای سنم شوهی پریوش دایم به یادی رقص دارد به همه شادی ای سنم ای سنم ای سنم ای سنم تو سر و نازی محرم رازی ای سنم دلم را بردی بازی به بازی ای سنم